istikamet kılamız, daim yaşayman. Yani bu sözü bize mukim deb tushunamiz. Mukim. Ya'ni doimiy propiska doimiy muqim joyda yashaydi. Muqim joyiga ega degan tushunchaga ega, to'g'rimi? Istiqomat degan so'zini biz odamlar mana shunaqa tushunamiz. Lekin bu so'zni asl ma'nosi, lug'aviy ma'nosi deymizmi? Lug'aviy ma'nosi ko'chib o'tish degan ma'noni bildiradi. Ya'ni muqim bir joyda qolib ketish emas, ko'chib o'tish degan istiqomat degan so'zi, men bu dunyoda istiqomat qilaman degan ma'no, bu dunyoga kelib oxiratga ko'chib o'taman degan ma'noni bildiradi. Bu dunyoda kimdir qolib ketgan bormi? Yo'q. Hammamiz tug'ildik, bu dunyoda vaqtincha ishlatdik, hayotimiz bizani vaqtincha bizga ishlatishga berildi, kimgadir 10 yil, kimgadir 5 yil, kimgadir 100 yil vaqtincha ishlatishga berildi va nima qildik? Foniy dunyoga biz ko'chib o'tdik. Endi hayotimizni o'zi bizga vaqtincha bergan bo'lsa, nimaga boshqa narsalarni biz vaqtincha deb qaramaymiz? Boy mishlini mana shu narsani tushunib yetgan. Kambag'al mishlinida vladeniya mishlinasi bor, ya'ni egalik qilish doimiy deb tushunadida, chunki egalik qilishga harakat qiladi. Kambag'al odam uyiga borsangiz, podvaliga kirsangiz, yo'q narsani o'zi. Hamma narsa bo'ladi. Boylarga borsangiz, faqat kerakli narsa bo'ladi. Hamma narsa bo'lmaydi. Nimaga? Ular mana shu qoidani tushunib olishadi. Mana shuni tushungan uchun ular boy bo'lgan. Kambag'allar egalik qilish xohlaydi, unisini ham, bunisini ham yig'ishga harakat qiladi. Nimaga? Hayotingiz o'zi vaqtincha bergan bo'lsa, nima qilasiz shuncha narsani maniki deb yig'ishga harakat qilasiz? Hayotni o'zi vaqtincha bergan bo'lsa, demak nima qilish kerak? Bizdagi bor narsani vaqtincha ishlatib, ishlatish muddati tugagandan keyin voz kechish kerak. Ishlatish boylar nima qiladi? Qimmat uy oladi, qimmat narsalar oladi, vazmojis kelganda shartta sotib vazmojisga tikadi. Yana o'shandan pul qiladi, yana qimmatini olib qo'yadi, yana imkoniyat kelganda yana voz kechadi, yana ko'paytiradi. Kambag'allarchi, sotgisi kelmaydi, voz kechgisi kelmaydi. Otamdan qolgan mashina, otamdan qolgan dala. Do'stlar, ana shuni ham voz kechgisi kelmaydi. Ana u mishlenie bed nima deydi? Kambag'al. Endi hayotingizni o'zi vaqtincha ekan, siz endi nima boy bo'lish uchun eng oson yo'li ikkita narsani amalga oshirasiz. Birinchisi, barcha sizdagi narsalarni inventarizatsiya qilasiz. Tushunasizmi inventarizatsiya degani? Qayta xatlovdan o'tkazasiz. Uyga borasiz, bugun borasizda bor narsangizni hammasini pulga, qachondir pulga sotib olgansiz-ku, kiyimingiz, kechagingiz, o'sha uyingizdagi narsalar, ko'rpachangizu, stenkangizu, ming yil chang bosayotgan piyola qoshiqlaru, ko'rpachalaru, hech kim o'tirmagan hammasini inventarizatsiya qilasiz. Va uchta sohaga bo'lasiz. Birinchisi pul keltiradi. Ikkinchisi pul keltirmaydi. Sotsa bo'ladi, sotsa bo'lmaydi degan. Lekin kerak. Kerak. Va uchinchisi pul keltirmaydi. Va kerak ham emas. Kuzatim bitta ikkita uyingiz bor, bittasida yashayapsiz, bittasiga arendaga qo'yib qo'yasiz. Pul keltiryapti. Kerak emas, lekin pul keltiryapti. Yoki ikkita mashinangiz bor, bittasini o'zingiz haydayapsiz, ikkinchisini arendaga berib qo'ygansiz, sizga pul keltirib turibdi. Yoki bo'lmasa qanaqadir yer olib qo'ygansiz, yerni kimgadir arendaga yoki bog' qilgansiz, bog'ingizdan nima pul keltirib turibdi. Bu esa, misol uchun bitta mashinangiz bor, pul keltirmaydi, lekin o'zingiz uchun kerak, haydashingiz kerak. Yoki bitta uyingiz bor,
pul keltirmeydi, dedi ki yaşaşız kerak, doğru. Va uchinchi bor ikkita mashinangiz bor, turibdi, pul ham keltirmaydi, dedi ki hozir kunda ehtiyojga egaman. Haydamasangiz ham bo'ladi. Просто для роскоши olib qo'ygansiz. Yoki o'g'limni uylantirsam deb uy olib qo'ygansiz, yer olib qo'ygansiz yoki nima uchastka quryapsiz, to'g'ri? Hozir pul ham keltirmaydi, kerak emas hozir kunda. Nima qilish kerak? Birinchi, ikkinchini olib qolib, uchinchini hammasidan voz kechish kerak. Birinchi, ikkinchini olib qolasizlar, uchinchisini hammasidan voz kechasizlar. Ya'ni sotishga kirishsiz. Hatto ki bitta kostyumingiz bo'lsa, bittasini kiyasiz, bittasi kerak emas bo'lsa, yo soting, yo bo'lmasa birovga hadya qiling. Ehson qiling. Har qancha ma'muriyat ko'p bo'lsa, shuncha sizda yuk ko'pligini bildiradi. Tasavvur qiling, erkingizni yuk yuklab olgan. 10 kilo yuk bo'lsa qancha yurasiz-u, o'sha yukingiz 50 kilo, 100 kilo bo'lsa qancha yo'l yurib olasiz. Bu mana shu yuk bilan barobar. Mana shu yukingiz qancha ko'p bo'lsa, shuncha kambag'allikka tortaverasiz sizni. Shuncha orqaga tortadigan narsa mana shu hisoblanadi. Chunki siz mehnatingiz evaziga, peshada teringiz evaziga topganingizni mana shu deb ko'paytirgan bo'lasiz. Kerak emas masalan. Raz bugun kunda kerak emasmi? Hammasini voz kechish kerak. Ana shuni nima qilish kerak? Kapitalga aylantirish kerak. Kapital odam boy qiladi degan narsalar emas. Siz yosh bolangizga o'yinchoqlarni qancha ko'p olib berganingiz, o'yinchoq musul ko'payganda sizda ham musullar ko'payib ketgan. Uyingizda. Ana shundan tozalashingiz kerak. Bitta ayol nastavnik treningda 70 ga kirgan ayol treningga kirmoqchi bo'ladi, 200 dollar bo'ladi treningning bahosi. 65-70 ga kirgan, Qozog'iston bo'lgan voqea, reali bo'lgan voqea. Treningga kirayotganda puli bo'lmaydi. Keyin nastavnikka boradi, iltimos menga ruxsat bering, yoshim katta, yoshim hurmatli yozga kiring deydi. Keyin nastavnik aytdi, nima siz deydi, kasalmisiz deydi. Yoki ko'rmisiz, kasal, qarmisiz yoki oyoq ishlamaydi deb. Yo'q, soqqa sog'mi, hamma joyim ishlaydi biz. Demak, sog'lom. Agar kasal ko'rib bo'lsa, nogiron bo'ladi. Nogiron bo'lsa sizga ruxsat beraman deb. Lekin siz soqqa sog' ekansiz. Sizga tekinga ruxsat bersam, nogiron qilib qo'ygan bo'laman deydi. Ruxsat bermaydi. Keyin achchig'i chiqib ketadi, kimdandir qarz olib kiradi o'sha joyga. Va faqat mana shuni yaxshi tushunib oladi. Uyga boradi, faqat shu ish qiladi. Boshqa hech narsa qilmaydi. Treningdan tushungan joy faqat shu bo'ladi. 4 oy, 5 oy o'tib o'tdi, Qirg'izistonga kelyapti. O'sha ayol keyin individual konsultatsiyaga yozilgan. Davlatga yozildi. Individual konsultatsiya 1 soati 500 dollar turadi. 200 dollar topolmagan odam 500 dollar 1 soatga to'layapti. Keyin kirsa nastavnik hayron o'zi anoga topon pul topolmayapti deyincha bu hali holvasi dedi. 70 ming dollar stolga qo'yib, endi buni nima qilaydi? Uyga borib shu ish qilganda 70 ming dollar pul yig'gan bo'ladi. Tasavvur qilasizlar. Biznes qilaman, ideyam bor, pul yo'q deysizlar. Mana sizlarga. Dunyoni puli o'zingizda yotibgan bo'ladi. Paytida sizlar kerak emas narsa pulga olgansizlar, olgansizlar. Ayollar ishkapini ochsanglar, bir marta yilda kiygan bo'ladi ko'ngillaringiz. To'yga deb har qanday yangi kiyim olasiz. Ular bir marta bizga yotadi. Uni ha? Yoqmaydi hozir gapim. Sotinglar ular. Sota olmasanglar, o'zingizdan yaqinlaringizdan boshlab tarqatinglar. Qatga qadar gapirib bilmasanglar, aytinglar mana bunlarga fors ko'raman. Bu juda katta savob bo'lasizlar. Ham bo'linglar. Bo'linglar. Mana pandemiya paytida o'zimdan bo'lgan narsalar edi. Mart oyida next 3 marta pandemiyada o'rtog'im o'zimni ishlagan xodim hali qilaman dedi. Jet olaman dedi. Unda Lacetti bor edi. Lacetti'ni olayin dedi. Begina qilmaydi dedi. Ha bo'pti deb oldim. Lacetti'ni oldim. Shunda olishim bilan pandemiya boshlandi. Martda hamma yoq to'xtadi. Bir marta haydaganimga u svet qilmadi. Keyin may oyi keldi. May oyi kelgandan keyin yaxshi investitsiyani eshitib qoldim. 9 ming olgan narsamni shartta sotdim. 6,5 ming dollarga sotdim.
Bana şunu yemezdik ya, hazır. Turta bir işle içtirişli gelin, çıkın bakalım. Burası İngilizce kılışı, zararlı olacağını sokmalıdır. Değil mi? Pul kentirme yaptı, hazır çıkartmayan mı? Ondan sonra sattın, onu kapital gaylantırsan, ne oluyordu? Dekabr ayı, uşağı geldi şimdi, bir ayını uzda 6 yer miyim olur? Bir ayını uzda. Çok sen,